Ijtimoiy tarmoqlarda Perival Qamchiq dovonida paqa-paqa qor yog'moqda degan videoroliklar keng tarqalmoqda. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor va muhim yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Yo'lga chiqmoqchi bo'lgan haydovchilar ogoh bo'ling deb yozladi izohda. Ertadan boshlab havo harorati keskin tushib ketishi kutilmoqda. Biz esa sizni hozir ertangi 22 oktyabr kungi ob-havo ma'lumoti bilan tanishtirib o'tamiz. Marhamat, tomosha qiling. Gidrometeorologiya markazi xabariga ko'ra, ertaga 22 oktyabr kuni Toshkent shahrida havo o'zgarib turadi, kechasi va ertalab yomg'ir yog'adi. Kunduzi 9-11 daraja iliq bo'ladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatlarida kunduzi 6-11 daraja iliq bo'ladi. Havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Buxoro va Navoiy viloyatlarida kunduzi 6-11 daraja iliq bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sardaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, kechasi va ertalab ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Qashqadaryo viloyatida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Surxondaryo viloyatida ertalab ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Kechasi 7-12 daraja, kunduzi esa 9-14 daraja iliq bo'ladi. Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarida havo o'zgarib turadi, ba'zi joylarda yomg'ir yog'adi. Kunduzi 8-13 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik, yomg'ir, qor ba'zi joylarda kuchli bo'ladi. Kunduzi -3 daraja sovuq bo'ladi deyiladi xabarda.